Yoshlarning siyosiy bilimi va huquqiy madaniyatini yuksaltirish Toshkent viloyatining Parkent tumanida tashkil qilingan shu mavzudagi aksiyada asosiy e'tibor O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida yoshlarning faol ishtirokini ta'minlashga qaratildi. Parkent tumanining Do'stlik bog'i mezbonlik qilgan ushbu aksiyaga viloyatning 22 tumanlaridan jami 2000 nafardan ziyod yoshlar qamrab olindi. Unda 5 xil yo'nalish bo'yicha turli madaniy tadbirlar, yoshlar daftariga kiritilgan yigit-qizlarning shaxsiy ko'rgazmalari, munozara intellektual o'yinlari hamda insholar tanlovlari o'tkazildi. Juda chiroyli, hamma xursand. Biz ham prezident saylovida qatnashamiz va munosib nomzodga ovoz beramiz. Tadbirda shuningdek Toshkent viloyati hokimi Davron Hidoyatov ishtirok etib, iste'dodli yoshlarning ko'rgazmalari bilan tanishdi hamda ularni mamlakatimizdagi siyosiy jarayonlarda faol bo'lishga chorlab, nutq so'zladi. Birinchi marta siyosiy jarayonda qatnashmoqchi. Mana juda ochiqlik. Yoshlar ham xohlasa, nima xohlasa ma'lumot olish imkoniyati bor. Va shu yerda eng asosiy to'g'ri tanlov qilib o'zingizlar ovozingizni berishingizni so'raymiz. Guvohi bo'lganingizdek, mazkur aksiya nafaqat Toshkent viloyati yoshlarini bir joyga jamladi, balki ularga o'z huquqiy savodxonliklarini mustahkamlab, mamlakatimiz siyosiy jarayonlarga oldindan tayyorgarlik ko'rish imkoniyatini ham taqdim etadi.